Ko'nglimizni og'ritganlar kulib yursin. Dardni yutib, Alloh bilan dardlashamiz. Topganida to'kilmasin, to'lib tursin. Nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz. Sukutimiz qo'rquv emas, iymondandir. Past bo'lsangiz, nega sizga pastlashamiz? Kimligimiz qalbingizga xush yoqqandir. Nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz. Nolimaymiz, yeb ketsangiz haqqimizni. Rizqimizni bergan bilan ahdlashamiz. Mahshar kuni uchrashtirar ruhimizni. Nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz. Tashvish qiling, yaratganga havolasiz. U dunyoda gunohingiz tan olasiz. Buguncha zo'r, keyin xoli tang bo'lasiz. Nasib qilsa qiyomatda gaplashamiz.